السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمات الباش إمام خاتم الأرمز صاف سلامات بسلار هم در انزيز رمام حرمات الباش إمام الأرمز لدي أنا بر مرتس جدي بر آقاه لانتر من شعر لقنا عشرش مسجرك ممكن كي چه ناخش بر حالت بولي ابتو باز مسجد الأرمز ده اغرق يانا بر دوان پاستار وامت من نمازگاه مسجد ده qarovuli masjidda o'tirib noqonuniy diniy ta'lim bilan shug'ullanyapti. Kecha shu narsa aniqlangan, qo'lga olingan. Mana endi bugun o'sha shaxsni o'ziga nisbatan ham, masjidda imom xatibiga nisbatan ham, masjidda imom xatibi ishdan ketyapti, tuman bosh imomi hayfsan olyapti. Hammalaringiz hamma masjidlaringizni ogohlantiring, hamma xodimlarni qo'ldan tilxatini olsin. Bunaqa beparvo bo'lmaylik, beparvo bo'lmaylik.